Adasi, uydagilarni ko'rgani borib kelmoqchi edim, maylimi? Borsang boraver. Keyin namuncha uyimdagilar, uyimdagilar deyaverasiz. Bu uy sizniki emasmi? Shu bizani bir kun bo'lsa ham ko'rmasangizda, shu ketsangizda, a? Nima deganingiz bu, Madina? E, manga qara, o'chir ovozingni, ko'p bidillamagin. Bu hafta emas, keyingi hafta borasan. Ishlaringni qilib tur. Assalomu alaykum, adasi, yaxshi keldingizmi? Onasi, tez tez ovqatingiz, bugun smenda ekanman, ночь ga ham ishlar ekanman. Adasi, yana ishga ketasizmi? Man qachondan beri ko'chaga chiqmayapman, почти bir oy bo'ldi, uyga ham bormayman. Aylangan olib chiqasizmi degan edim. Yana nima duosi? Sizga uylangandan beri kechasi kunduz ishlaydigan bo'lib qolgan bolam. Hech kun bermas ekansizda, u yoqqa boring, bu yoqqa boring deb. Oyi. Jim bo'l, xotiningni qonidek bolasini boqaman deb 24 soat ishlayapsan. Seningga ham kun bermayapti. Keyin menga qarang, akangizga telefon qiling. Uy to'lovlariga pul olib kelib bersinlar. Свет qarzga kirib ketibdi. Ertalabdan kechgacha kir moshina ishlatasiz. Konditsionerni ertalabdan kechgacha yoqib olasiz, dazmol qilasiz, to'g'ri-da? Chirpirrak bo'lib aylanib ketadi-da unaqada. Madinaxon, akangizni to'laydilar-ku. Akam ha deb to'layveradilarmi? Ko'chadan supurib kelyaptilarmi pulni? Qiling akangizga. Shunchalik pastmi, sizga pul bera olmaydimi? Allo, aka. O'zimga deb eting, kompostlarimga deb eting. Akang keldimi? Ha, pul tashlab ketgandilar. Nimaga akang kelib uyimizga pul tashlab ketyapsan? Jinniroqmisan? Akangdan pul so'radingmi? Begim, singlingiz aytgandilar, свет qarzga kirib ketdi, so'rang deb. Astag'firulloh, Kenaya, qachon man bunaqa deb man nimaga tuhmat qilyapsiz? Akam hamma kam ko'stimizni qilib qo'yganlaridan keyin man nimaga akangizdan pul so'rab turaman? Nimalar deyapsiz, Madina? O'chir ovozingni, nima seni gap qaytaryapsan? Bu sezyapman, necha safardan turtkilab yuribsan. Yana bir marta shunaqa qiladigan bo'lsang, qorningdagi bolaga ham qarab o'tiraman, haydaveraman keyingi safar. Qo'shni, yaxshimisiz? O'qilib berib turing. Mana. Manga qarang, har kuni uyingizda janjal, qaynisingiz qaytib kelib sizga kun bermayaptimi? Yo'q, qo'shni, adashibsiz. Bizani uyda hech ham janjal bo'lmaydi. Qaynisinglim judayam yaxshilar, mehribonlar. Manimcha, boshqa xonadonlarda janjal bo'lsa kerak. Ha, mayli, chiqing. Manga qarang, Kenaya, 8 soat choy ichib o'tirasizmi? Ko'chalarni qachon supurasiz? Обед bo'lib ketdi-yu. Manga qara, sanda gapim bor, bu yoqqa yurgin. Hamma ayb sanda ekan. Keningga nimaga kun bermaysan ha deb. Bechora og'ir oyoq bo'lsa hamma ishlarni qiladi, baraka topgur. San bunaqa qilaversang, akangni oilasi buzilib ketadi. Ikkinchi bunaqa burningni suqmagin. До кого.